Nima bu? Shalvarim kir bo'lgan, yuvib bering. O'zing yuvarmisan? Onam quvdingiz-ku, onam yuvib beribdilar. Endi o'zingiz yuvasiz. Uni yangamga. Qaramang. Nima qilayman buni? Tikib berasiz buni. O'zing qo'lingga ku. Tik. Onam tikib beribdilar doim. Onam quvdingiz-ku, tikib berasiz endi buni. Xotin olib kelmasam bo'lmaydi bu. Boshimga chiqadi bu. Xotin, yur uyga ketdik. Bormayman. Ha, qo'y qani, xafa bo'lma qani. Bir marta bo'ldi-da endi. Bo'ldi-da. Bu narsani avval ana qizlar yozmasdan oldin o'ylash kerakdi. Tushundingiz? Bormayman. Bacham, onang kelmayman deyapti. Dada, hay quruq o'zingizni ko'tarib so'lpillab borgansizda, ura. Ayol kishi romantika qilib borish kerak-da. Siz xafa qilgansiz onamni. Bir romantika qilib gul olib boring onama. Keyin keladilar. Gul olib olsam kelan. Ha? Xotin. Ha, kechir, hay, man, gul. Ketdik uyga yur. Bormayman. Bacham, onang gul ham rozi bo'lmadi. Yana bitta oxirgi yo'li bor dada. Qanaqa? Onam pitssani yaxshi ko'radi. Pitsa olib borsangiz keladilar u yerga. Endi qanaqa pitssani yaxshi ko'radi? Men qayerdan bilaman man? Onam Bellissimo pitssani yaxshi ko'radilar. Endi hozir men Bellissimoga borib kelaymi? Shuncha joyga? Oy yo'q, mana Bellissimoni ilovasidan zakaz qilamiz. 35 minut ichida olib keladilar. Undan tashqari Bellissimo pitsa ilovasida yangi foydalanuvchilar uchun 70 ming so'mdan boshlab birinchi buyurtma uchun 30 ming so'm chegirma beriladi. Elvira, Elvira, canım Elvira, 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 hanım Elvira. Xotin, sen yoqtirgan Bellissimoni olib keldim. Qara. Ana, Bellissimo olib keldim. Endi ketamizmi? Yo'q, hozir ochma. Hozir ochib uyda ochib yegaylik. Hozir yegasim kelib Hozir dadasi. ochma, uyda yegaylik, yur. Ha, olib ketamiz birga uyda choy bilan. Yuring, yuring. Dadasi, men nima yaxshi ko'rishimni bilasiz-a? Qani unichi? Yumshoq joylar senga qoldi-da. Shunga. Yana aldadingiz-a mani? Ay, zo'r ekanda, shunga ozgina yedim.